Negadir oddiy o'ralgan sinabondan ko'ra shu usulda tayyorlagan sinabon menga juda ham yoqadi. Ham yumshoq, ham sochli tayyorlanishi bo'lsa juda ham oson. Qisqa qilib aytganda, sizlarga retsept qoldiraman. Sizlar ham bir marta bo'lsa ham tayyorlab ko'ringlar. Eng avval toza va quruq idishimizga 1 stakan iliqdan issiqroq sutimizni solamiz. Shakar va drojani solib, yaxshilab aralashtiramiz. Aytgancha chimdim, tuz ham sovarish esingizdan chiqmasin. 2 dona tuxum va oldindan elab olingan unlarimizni solib, qo'liga yopishadigan darajada yumshoqqina xamir qoramiz. Yumshoqqina qorilgan xamirimiz ustidan xona haroratida erigan saryog'imizni solib, yumshoqqina xamir qoramiz va oshirish uchun issiq joyga olib qo'yamiz. Men ichiga nachinkani birozgina boshqacha usulda tayyorlayman. Erigan saryog', yong'oq, koritsa, shakar va kakao. Bu juda ham ajoyib uyg'unlik bo'ladi. Oshgan xamirimizni 5 zuvalaga ajratib olamiz va har birini yoyib, har bir qavatiga oldindan tayyorlab olgan nachinkamizni surib, xamirlarimizni ust-must qilib terib olamiz. Eng oxirgi yoyilgan xamirimiz ustidan nachinka surmaymiz va videoda ko'rsatilgan tartibda pichoq yordamida bo'laklarga bo'lib olamiz. Har bir kesilgan bo'lakimizni juft-juftini topamiz va birlashtirib videoda ko'rsatilgandek chiroyli qilib tugib olamiz. Ustiga shunchaki oddiygina suvni surtamiz va oldindan qizdirilgan duxovka pechimizga ustilari qip-qizil bo'lib pishgunigacha yuboramiz. Issiqqina bo'lib pishib chiqqan sinabonlarimiz ustidan esa tvorojniy sir va molokoni aralashtirib, qaynoqligida ustidan surtamiz. Albatta tayyorlab ko'ring, yoqimli ishtaha.